Hoş. Şimdi pas kantinizga qaraymiz. Gramway'dan yani Gramway 3'ten 2. minutdan pas kantinizga qaraymiz. Pas kantinizdan xuddi shunday qoidalarimiz to'plamlari berilgan. Birinchi qoidamizda aytilyapti. Aynı bir vaqtda, ya'ni o'tgan zamonning aynı bir vaqtida faqat davom etayotgan harakatga nisbatan ishlatiladiganmiz. Ya'ni endi chizmasini chizadigan bo'lsam, hozir mana bu V mana present plus hozirgi zamon, future kelajak, past o'tgan, present future past. Xo'sh, mana shu yerda bitta chizma qilaman. Qaysi biri present past continuous? Qaysi biri past simple? Chizmadan top bering. Past simple, past continuous. Ya'ni qaranglar, bitta ish harakat bo'ladigan bo'lsa, bu past simple ekan. Agar davom etadi, mana bitta vaqt belgilangan, shu vaqtda ish harakatlar davom etib turibdi. Ya'ni uzluksiz davom etib turgan ish harakatga nisbatan ishlatar ekanmiz. Bu past continuous. Continuous. Chizmachasini chizib oldik, chiroyli qilib. Xo'sh. Aynan shu narsa aytilyapti. O'tgan zamonda boshlangan va o'tgan zamonda qaysidir vaqtga tugagan asosiysi bajarilayotgan ish harakatga nisbatan aytamiz. At 3 o'clock yesterday afternoon soat kecha abed 3'da they were sitting at an outdoor cafe. Ular demak usti yopilmagan kafeda o'tirishgan soat 3'da. Soat balkim 2:45'da borishgan, balkim 2:15'da ketishgan. Hayotdan turib ketishgan. Bizga unisi yo'q, bizga muhim joyi nima? Kecha soat 3'da o'sha ish harakat bajarilayotganligi. Ya'ni mana bu soat 3 bo'lgan bo'lsa, shu vaqt oralig'ida ish harakat bajarilayotdimi? Bundan ham oldin bajarib kelayotdimi? Bundan keyin ham bajarilayapti. Demak, bizga ana shu narsa muhim hisoblanadi. Xo'sh, bu yerda qaraymiz. Outdoor kafe bilan indoor kafe, umuman kafe deganimiz farqi bor. Outdoorda bilasizlar, usti yopilmagan, tashqida stol stulni qo'yib olgan. Masalan, bizning Darxon degan kafemizda bilasizlar, ham outdoor stol stul ko'chaga ham qo'yib qo'yishadi, ham ichkarida ham qo'yishadi. Ya'ni indoor ham bor. Xo'sh, demak, ikkinchisi o'tgan zamonda bitta ish harakat bajariladi va o'sha bajarilgan ish harakatda qarang, boshqa o'sha bajarilgan ish harakatda davom etayotgan bo'ladi. Xo'sh, masalan, misol qilib aytadigan bo'lsak, qanday ish harakatlarga aytamiz? Davom etayotgan. O'tgan zamonda, masalan, soat darsimiz nechida boshlandi? 2'da boshlandi. Aynan 2'da boshlangan vaqtida Amin yurib kelayotgan edi. To'g'rimi? Salgina kechikib qoldi. Demak, soat 2:00 da u uydan chiqishga ulgurgan va bu yerga darsgacha kelish vaqtida davom etayotgan. Ya'ni aynan 2:00 da davom etayotgan. Xo'sh, ikkita ish harakat bo'lar ekan, bittasi bo'lgan vaqtda boshqa bir ish harakat o'shani vaqtning oralig'ida bajarilayotganligi ham ishlatar ekanmiz. Tushundingizmi bu qoidamiz? Yaxshi. Demak, ikkinchi qoidamiz. Mana bu yerda aytib turaman, mana he was walking when he slipped on a banana skin. Ya'ni banana po'chog'ining ustida sidralib ketgan vaqtda u yurib ketayotgan edi degan ma'no beryapti. Va uchinchisi bir vaqtning o'zida bir qancha ish harakatlar bajarilayotgan bo'lsa, bir vaqtning o'zida. Masalan, she was steering on the boat while she was playing the guitar. Xo'sh, ular demak kemada suzayotgan vaqtda demak nima qilayotgandi? Gitara ham chalayotgan edi. Ikkalasini ham ishlatamiz. Va 4-chi qoidamiz atmosfera deymiz, describe atmosfera. Xo'sh, biror bir hikoyada biror bir asosiy voqeani ta'riflaganimizda xo'sh, past continuous ishlatar ekanmiz. Masalan, demak Jumanji kinosini ko'rgansizmi? Jumanji kinosida demak, ta'riflayapmiz, tasavvur qilinglar. Ular borib tushgan vaqtda, demak, aytamiz, o'sha yerda begemot uxlayotgan edi. Boshda shunday borib tepada tushadi-ku.
begemot o'qilayotgandi. Demak, ilon sudrali pastga tushayotgandi. Agar eslab-esizda qolgan bo'lsa, ular yoniga kelayotgandi. Yoki nima? Quyosh nur sochayotgandi. Ta'riflayapman bir voqeani. Voqea qanday? O'sha muhitni ta'riflayapman. Tushunyapsizmi? Yoki masalan aytamiz. Siz oxirgi imtihonga kirganingizda, maktab imtihoniga kirganingizda nima bo'ldi? Hamma yo'q jimjit turgan edi. Hamma kitob o'qiyotgan edi. Siz xonaga kirdingiz, qarasangiz hamma kitob o'qiyapti yoki kimdir test bajarayapti, kimdir nimalardir qilyapti. Mana shunday va ya'ni atmosfera, ya'ni muhim muhitni ta'riflash uchun ham ishlatar ekanmiz. Aynan bu zamonimizda ham signal so'zlari bor ekan. Bu signal so'zlarimiz when, while, as, all day, night, morning degan so'zlar. Shu yerda when, while, all day, all night'larni bularni o'rganganmiz. Faqat biz o'rganishimiz kerak bo'lgan as. As deb yozib qo'yilib, dek davomida deb yozib qo'yamiz. Dek yozib qo'ysangiz ham yaxshi. Hozir aytib o'tib ketgan barcha qoidalarimiz bolalar aynan grammatikadan yanada chiroyli qilib berilgan G'afforov kitobimizda aynan past continuous bo'limiga qaraymiz. Bu yerda 85-betga yaqin. Demak, 85-bet ekan. Endi qaraylar, mana bu yerda formulalar biz demak hojat yo'q, biz buni yaxshi bilamiz va bizga mana bu ishlatiladigan qoidalar kerak. Va birinchi qoidamiz va bu qoidalarni yaxshilab ko'chirib olasizlar. Ko'chirib olganlaringizda aytgancha, demak, rasmga tushirib, qoidalarni menga gruppaga otib olasizlar. Tashlab olasizlar. Tushunarli? Xo'sh, demak, buni ham qildik. Mana A qoidasi bor, B qoidasi bor. Har bir qoidani yozdingiz, manda uchun qoidani yozdingiz. Albatta tagida bittadan misol bo'lsin. Misolni yaxshi tushunsangiz, o'zbekcha tarjimasi hojati yo'q. Bu yerda tarjimani berilgan. Sizga chiroyliroq, osonroq tushunishingiz uchun. Hojati yo'q. Yaxshi tushunsangiz bo'ldi. Demak, ketdik keyingi qoidamiz mana past continuous ishlatilishi yana bir qoida, ikkinchi qoidamiz 3 mana bu ko'rinishda beryapti. Va aynan shuni barcha qoidalarni ko'chirib olasiz future continuousgacha. Tushundingizmi? Har bir qoida, har bir qoidadan bittadan misollar va uni yaxshilab o'rganasiz.